بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. qisqa bir munosabat bildirmoqchiman. Vaqtimiz tig'izroq, lekin bo'lgan hodisalarga o'zimizning munosabatimizni bildirib, bu to'g'risida hodisalarning asl manbasi nima ekanligiga o'z shaxsiy munosabatimni bildirmoqchiman. Yangi Zelandiyada bu ikkita jami masjidiga, Nur jami masjidi ekan bittasini nomi, o'sha diniy tushunchalar bilan radikallashgan, ya'ni diniy tushuncha deganda nasroniy dini haqidagi radikal tushunchadagi bir odam Yangi Zelandiyada musulmon odamlarni ko'rishni xohlamasligini e'lon qilib, 73 sahifalik manifesto yoyillab, ya'ni odamlarga e'lon qilib, shu ishini islomga qarshi, musulmonlarga qarshi amalga oshirishlikni reja qilgan va bu rejani jonli muloqotda amalga oshirgan. Facebook ijtimoiy tarmog'ida jonli muloqotga chiqqan va bu rejani amalga oshirgan. Nur jami masjidiga kirib 40 ta odamni otib o'ldirganligi to'g'risida muloqotni ko'rsatgan butun dunyoga. Eng oxirgi xabarlarga qaraganda hozir 49 ta musulmon tinch aholi shahid bo'lgan, yana bir qancha ya'ni yaradorlar bor. Bitta masjidni o'zidan 40 ta odam shahid qilingan, ya'ni tinch aholining ustiga terror ya'ni hujumi uyushtirilgan. Bu odamning nasroniy tushunchadagi odam, ya'ni nasroniy radikal tushunchadagi, ya'ni aqida e'tiqod ma'nosida inson ekanligi hozir ma'lum bo'lyapti. U qo'lga tushgan, yana 3 ta erkak, 1 ta ayol kishi qo'lga tushgan. Bu hujumni uyushtirgan badbaxtning qurol yarog'ining ustida turli yozuvlar, raqamlar bor yozilgan. Masalan, 1683 yil yozuvi turibdi bir joyda, 1189, 1000 yana boshqa yil raqamlari bor. Bu raqamlarga tarixchilar e'tibor qaratyapti. U raqamlar musulmon aholining, tinch aholini qirilgan, ya'ni salb yurishlari oqibatida yoki shunga o'xshagan terror urinishlari oqibatida tinch aholiga hujum uyushtirilgan sanalar, muhim sanalar hisoblanar ekan. Bu muhim sanalar xristian dunyosida, ya'ni radikal tushunchadagi xristian olamida mashhur sanalar hisoblanadi. Ular bu sanalarni o'zlarining qahramonliklari sifatida eslashar ekan, shularni yozgan. Ya'ni u o'zini manifestosida aytayaptiki, mana bu hujum uyushtirgan odam turk aholisi deyapti. U musulmonlarni, turklarni, turklarga ham alohida ya'ni ishora bor. Turk agro degani, turklarga qarshi, turklarga nisbatan nafratim bor degan gap so'zlari bor, yozuvlari bor. Ana shu yozuvlar ichida Milosh Abilich degan Milosh Abilich degan bir odamni nomi ham bor. Milosh Abilich bu Kosovo maydonlarida bo'lgan musulmonlar bilan serblar, ya'ni o'sha paytdagi nasroniy radikal tushunchadagi bosqinchilar bo'lgan bilan jangda Murodxon degan turk sultonliklaridan birini qatl qilgan odamlardan biri hisoblanadi, Milosh Abilich. Bularni yozib, bular asosida bu amaliyotni ya'ni amalga oshirishligida ko'zlagan maqsadi musulmonlarga bo'lgan nafrat. Butun dunyodan bu qilingan ishga nafrat ya'ni munosabatlari bildirilyapti. Eng birinchi munosabat bildirganlardan biri Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on. U bu ishlarni qilgan odamlarga qahr, la'nat aytaman dedi. Bu ishni insoniyat dushmanligiga yo'ydi va bu ish uchun
albatta javob berish kerak bu amalni ishni amalga oshirgan odam deb va munosabatning davomida islom terrori degan tushunchalar bilan dunyoda tinch tinchlikni xohlagan eng ya'ni murosagoy xalq musulmonlarni yomon ko'rsatishning oqibatida kelib chiqqan natija mana qatlaomga olib keldi. Shuning uchun islom haqidagi islamofobik jumlalarga barham berishimiz kerak degan munosabatni bildirdi. Alloh subhanahu va taolo shu kunda vafot topgan dushman qo'lidan shahid bo'lgan bu 49 ga yaqin musulmon birodarlarimizni tinch aholi sifatida mazlum bo'lib zulmga uchragan bu musulmonlarni Alloh subhanahu va taolo o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Ortlarda qolgan musibat zadalar bizlarga Alloh subhanahu va taolo o'zi ulkan ulug' sabr bersin, qilgan sabrimizga ajr mukofotlar bersin. Bugungi bayram kunimizni qora juma qilishlikka urinishlikdan bittasi hisoblanadi. Albatta taqdir ilohiy insonning hayoti dunyoga kelish o'lim bilan albatta nihoyalanadi. Bunday xunuk, bunday adovat ortida vafot etib ketishlik albatta yoqimsiz hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo mana shunday radikal tushunchalarning qurboni bo'lib ketishlikdan o'zi asrasin. Biz musulmon o'laroq bu terror harakatlarini qoralaymiz. Bu terrorist jamoalar oqibatida musofirlikda yurgan musulmon birodarlarimizga ham zarar yetib qolishligidan xavotirimiz borligi uchun bunday vaziyatlarda radikal tushunchalarga hargiz qadam qo'ymaslikni tavsiya qilamiz. Chunki islomni yomon otlik qilishlik uchun har doim dushman qo'lini quroliga qo'yib turibdi. Bir og'iz kalima bilan, bir noto'g'ri o'ylangan harakat bilan musulmonlarni yomon otlik qilishlikka imkoniyatni poylab o'tirishdi. O'sha imkoniyatni biz bermasligimiz kerak. Hazrati Umar radhiyallohu anhudan qilingan rivoyatda u kishi aytadilarki, hargiz zolim bo'lmagin. Zolim yoki mazlum bo'lishlik tanlovida majbur bo'lib qolsang, hargiz zolim bo'lmagin, mazlum bo'lgin. Hech yo'q, mazlumlik ham mukofotga loyiq, zolimning oqibati yaxshi emas degan ma'noda rivoyatlarni qilganlar. Musofir birodarlarimizga hamdardlik bildiramiz. Bu vaziyatda albatta aql bilan, atrofimizdagi ahli ilmlarimizni tavsiyalari bilan munosabat bildirish. Endi chetda yurgan musofirlarimiz musofirchilikning nonini qattiq ekanligini bilishadi. Ular qanday yo'l tutishligini bilishadi, lekin oramizda yosh, qaynoq, hayajonga berilgan, aqldan ko'ra hissiyoti biroz g'olib bo'lgan musulmonlarimiz bunday vaziyatlarda o'zlaridan o'zlari nimadir tashabbus qilib, o'zlaridan bir yangi qandaydir munosabat bildiraman degan ma'noda qandaydir ishlarga qo'l urib qo'yishlikdan hargiz hargiz ehtiyot bo'lsinlar. Alloh subhanahu va taolo bu mazlum shahid bo'lgan birodarlarimizni yana qaytadan ta'ziya bildiramiz. Alloh taolo rahmat qilsin. Bo'lgan hodisalar to'g'risida u ikkinchi odam to'g'risida ateist deyishyapti, boshqa narsa deyishyapti. Menda aniq hali ma'lumot yo'q. Qaynoq ma'lumot shu bu Nur jome masjidiga hujum qilgan badbaxt terroristning qurolidagi yozuvlarga qaraganda u radikal nasroniy tushunchadagi odam. Manifestosida Turkiyani qaytadan yana Vizantiyaga olamiz. Ayasofiyadagi minoralarni yiqitamiz. Biz qaytadan cherkovlarimizni yana bino qilamiz. Turklar hozircha o'zlarining chegaralarida omonda. Qachonki bizning chegaraga o'tib kelgan zohoti ularga omonlik yo'q. Ular butun dunyoda turk davlatidan tashqari butun dunyoda xotirjamlikni hayollariga keltirishmasin degan shunga o'xshagan va bundan-da jirkanch, bundan-da xunuk madaniyatsiz manifestosini e'lon qilgan. Bu ma'lum ko'rinib turgan siyosiy tushunchalar, siyosiy maqsad uchun radikal yo'lni tanlagan odamlar, Alloh subhanahu va taolo ularning jazosini
o'zi dunyo oxiratda bersin, bizlarga barchalarimizga Haq subhanahu va taolo sabr va qilgan sabrlarimizga ajr bersin. Shu munosabatni bildirmoqchi edim. Yana yangiliklar bo'lsa inshaalloh suhbatlashib, bu voqealar to'g'risida yangi tafsilotlar bo'lsa yana suhbatlashishga chiqamiz. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.